Avvalo xush kelibsiz. Sizning vazifangiz kelgan mehmonlarni kutib olish va kuzatib qo'yish. Eng muhimi xush muomalalik. Yana biror bir savolingiz bo'lsa, menejerga murojaat qilasiz. Sog'. Yer ahli ko'rmagan sendek go'zalni men ko'rdim u bitdim ushbu g'azalni Yer ahli ko'rmagan sendek go'zalni men ko'rdim u bitdim ushbu g'azalni Go'zallar ko'p ammo sen bir o'zgacha Yana men sinmaysan ayt to'kaygacha Go'zallar ko'p ammo sen bir o'zgacha Yana men sinmaysan ayt to'kaygacha Qalam tosh bag'ri tosh bo'lmur yo'ldosh Yetar bas hijronga yetmaydi bardosh Ey qalam tosh bag'ri tosh bo'lmur yo'ldosh Yetar bas hijronga yetmaydi bardosh Otgan orazing oy lablaring shaxtu shakar qomating qum ey pari lutfing birlab ber qalbingdan joy bunchalar bag'ri toshsan buncha mag'rur g'amza birlab o'q otgan orazing oy lablaring shaxtu shakar qomating qum ey pari lutfing birlab ber qalbingdan joy Bunchalar bag'ri toshsan buncha mag'rur Qalam tosh bag'ri tosh bo'lmur yo'ldosh Yetar bas hijronga yetmaydi bardosh Ey qalam tosh bag'ri tosh bo'lmur yo'ldosh Yetar bas hijronga yetmaydi bardosh Basket